Putin AQSh Markaziy Osiyo mamlakatlarini tiz cho'ktirmoqchiligini aytdi. G'arb davlatlari, xususan AQSh Markaziy Osiyo davlatlariga bosim o'tkazmoqda, ammo ular tiz cho'kmadilar. Bu haqda Rossiya prezidenti Vladimir Putin kecha 28 may kuni O'zbekistonga davlat tashrifini yakunlash chog'ida jurnalistlarga ma'lum qildi. Markaziy Osiyo mintaqasiga ham bosim o'tkazilganini bilamiz. Ammo men hali hamma tiz cho'kib chet eldan kelgan har qanday buyruqni kurkurona bajarishga tayyorligini ko'rmayapman, dedi Putin. Shu bilan birga Rossiya prezidenti amerikaliklar va yevropaliklar Rossiya Federatsiyasining mintaqadagi hamkorlariga zarar yetkazadigan ma'lum harakatlarni sodir etishlarini tan oldi. Uning qayd etishicha, Qo'shma Shtatlar aldangan nohukumat tashkilotlardan foydalanib, zaif mamlakatlar aholisining ongini manipulyatsiya qilmoqda. Hukumat kuchli bo'lgan mamlakatlarda chet eldan kelgan dag'dag'alarga parvo qilinmaydi. Albatta, davlatlar zaif va o'zlariga ishonchlari yo'q, ayniqsa Amerikaning qo'lidan oziqlanadigan o'nlab nodavlat, notijorat tashkilotlari mavjud bo'lgan mamlakatlarda. Bu mamlakatlarda mahalliy aholi ongini manipulyatsiya qilish, amaldagi hokimiyatga bosim o'tkazish osonroq, deydi Rossiya prezidenti.